Ey, hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan, to'xtatib tur. Edit Music, do'stlar, bugungi videomizda biz Imronbek boy bilan. Voy, to'xta, bi. To'xtayapman, to'xtasam to'xtamayapti. Hozir To'xta yana. Stopni bos. Stopni bosyapman. Voy! Mana, mana, mana. Bo'ldi, to'xta, bo'ldi. Xo'sh, mana salomlashib qo'y, video o'chib qolibdi. Salom hammaga, do'stlar. Sizlar bilan Qayerga ketyapsan? Sizlar bilan boy bo'ldi. Imronbek boy. Bugun biz mana shu kartada o'ynaymiz. Kart Ride. Kart Ride o'ynaymiz. Agar sizlar ham Bu eng tepasiga chiqish juda ham qiyin. Yo'q, oson, faqat mana bu orqadagi yaramaslarni hisobiga olmasa. To'g'ri. Voy, mana ular tiqilishini qara. O'zim boshqarib yuraman. Yo'q. Ha? To'xtatib turinglar dedim uni. To'xta, ana uni orqasiga yurgizib yuboramiz orqaga. Hı. Давай mi? Ya, og'anab qoldi. Ha, yo'limizda. Voy, buzilib ketdi. Ketdi. Ana qolib Yo'llar, do'stlar, buzilib ketdi. Ya, agar bizani ham mana shunaqa ikkita skin ko'rgan bo'lsanglar, asabimizga tegmanglar. Xo'pmi? Xo'p. To'g'rimi, Imronbek boy? To'g'ri. Xullas, shuning uchun kanalga like bosib, obuna yo'q. qo'yib, qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. Yo'q, qo'ng'iroqcha sizlarga yangi video olganimizni bildiradi, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Mazza qilib ko'raverasizlarda. Biz esa 5,5 soatlik edit qilyapmiz, montaj qilyapmiz. Video olmaganimizga ancha bo'lib ketdi, to'g'ri. Ha, montaj qilyapmiz. Ular, Imronbek, ular obuna bosmayapti montajlarimizni hurmat qilmay. Ha, shuning uchun kanalimizga obuna Agar qilib, like bosib qo'ying. Agar siz qancha kam obuna bossangiz, biz ham shuncha kam video chiqaramiz. To'g'rimi? To'g'ri. Agar siz qancha ko'p obuna qilsangiz, biz ham shuncha ko'p video qilamiz. Olamiz. Qani bo'lmasa, ketdi bugungi. To'g'risini aytsam, men erinchoq bo'lib ketdim video olishga. Hali biz qachon chiqamiz u, to'g'rimi, Edit Music? O'rtog'im anchadan beri o'rtog'im chiqmadi bu videoga. Nimaligi sababli? Chunki hali Shadow Premier Shadow Project akkauntim ban bo'ldi. Imronbek bilan olgan videomiz ketdi. Endi shuning uchun kelganda kelishdi bugun. Shuning uchun olyapmiz, to'g'rimi? Shuning uchun bu kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Biz jonli efir ham qilamiz, yuzimiz ko'rsatib. To'g'rimi? To'g'ri. Agar qilishdi. Shuning uchun like bosinglar. Kanalga obuna bo'lib Like, подписка. Axir biz mingta, bizning eng katta maqsadimiz 1K bo'lish. 1K bo'lishimiz kerak. 1000 bo'lishimiz kerak. Shuning uchun iltimos, sizlardan kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Agar sizlarga mana shu ketayotgan joyimiz yoqmayotgan bo'lsa, bemalol 10 sekundga o'tkazib yuborishingiz mumkin. Maza qilib sekin 30 30 deyda ketaveramiz. To'g'rimi, Edit Music? Ha. Sekin ketaveramiz. Yiqilib tushamiz. Yo'q. Agar 100 qilib yuborsang, agar ag'anib ketsak, boshqa Boshqatdan qilishimiz Yo'q. kerak bo'ladi. Boshqa Shuncha joydan qaytishimiz kerak bo'ladi, to'g'rimi? Yo'q, agar sen 100 qilib tushirib yuborsang, boshqa sen bilan video olmayman. Xo'p. Ha, и unlock chat. Hozir chiqmaymiz. Chatga nima bo'ladi? To'xtanglar, get Roblox Plus. $4.99 on for games avatars and for. Xullas, tushunmadim. To'xta, to'xta, to'xta. Send Robux for free. Tekin Robux berar ekan bizga. Rost. Ha, faqat Roblox Plus sotib olish kerak ekan. Ha. Nechta deydi? Ha, kuniga, oyiga 250 Robuxlardan beradi. Shumi? Ular maza qilib Roblox. Bir pasda bu yoqqa chiqib oldikmi? Yo'q, qaranglar. Shuning uchun like va obuna bosib qo'yinglar, do'stlar. 4 minutda qanaqasiga 4 minut? 4 minutda shekka chiqib oldik, do'stlar. Ha. Shuning uchun kanalimizga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Do'stlar, nimaga shuncha montajlarimizni 70% odamlar obuna Yo'q, ko'ryapti. 56%, 56, bilyapsanmi? 56% odamlar kanalga obuna bo'lmayapti. 34% odamlar obuna bo'lyapti. Ana shu 34% odamlarga kattakon rahmat tilaymiz, to'g'rimi? Ha. Lekin agar Sizlar ham obuna 50 bo'lib gapirib olay, agar. 56 odam, 56% odamlar obuna bo'lganda, allaqachon 1Kdan emas, atigi 10 mingtadan ham o'tib ketardik. Ha, to'g'ri. Shuning uchun kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Ha. Skill KP'mda akkauntimda naqd 99% odam obunasiz. 99. Ishonyapsanmi? Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. E, to'xta, har doim obuna so'rayapmiz-ku. Boshqacha gaplardan ham suhbatlashaylik. Biz sizlarga shuncha narsa qilib bersak, obuna bo'lmaslik. E, yana obuna so'rayapsanmi? Endi boshqa narsa gaplashib ketaylik. 4 mingdan beri obuna, obuna, obuna. Agar iltimos, bu videoni o'tkazmanglar, chunki bilmay, to'g'ri, asabingizga tegib qo'ydik. Endi boshqa narsa gaplashmoqchimiz, to'g'rimi? To'g'ri. Yana mana shunaqami? Qit qildi. Mana bunaqa yo'l. Mana Imron, meni skinni qaranglar. Bu bizni haqiqiy skinimiz emas. Bu biz tekin skin qilib berishdi bizga, to'g'rimi? To'g'ri. Tekin Biz skin. boshqa katta ham o'ynayveramiz, do'stlar. Mana qara. Mana meni skinim mana. Mana bu yer yashil, balkon yashil. Mana Imronbek Insonlarga mana yozinglar, qaysi kartada o'ynaylik? Mana Imronbekning niki va Imronbekning nikini ko'rsatdik va mana mening voy nikim. Ko'rdingizmi? Izohlarga yozinglar, qaysi kartada o'ynaylik? Ha, albatta sizlar bilan 99 Night, Brookhaven va boshqa o'yinlarda ham o'ynaymiz, to'g'rimi? To'g'ri. Faqat 99 da 3 ta omadli inson kira oladi. Qolgan omadsiz insonlar esa keyingi safar Mana kiradi. bu katta. Rangdoriga yetib qolyapmiz, do'stlar. Yo'q, hali ancha bor. Ba'zida ho'kka ham yetishibdi. E, anu pastdagilarga o'ta qattiq rahmim kelyapti. Shuncha joydan chiqibmiz. Ha, tasavvur qilyapsanmi? Agar hozir yiqilib tushsak, o'ta qattiq alam qiladimi yoki jahl chiqaradimi? Jahlimiz chiqadi. Alam ham qiladi. Chunki obunachilarimizni nervi asablari shuncha joyga chiqib, bilmadim. Xo'sh, mana kattakon noob kuchayib ketibdi-ya, noob. Hali mana shunaqa skin bo'ladi-ya, noob. Faqat to'g'ri burchakli. Bu yigitlar kuchaydi ekan. Og'ziga kiramizmi, tomog'igami? Ha. E, tomoqqa kiramiz ekan. Og'ziga kiramiz. Tomoqqa qanaqa og'iz? Og'zida turibdi. Tomoqda turibdi menda. Endi og'ziga turibdi. Qani? Qani? E, senda boshqacha skin ekan. Qani? Hammamiznikida. Mana menikida boshqacha, senikida boshqacha ekan. Xo'sh. Ovozni anaqa o'chirib turaman, chunki mehmon keldi. Akam kelibdi. Akam narsa olib keldi. To'g'rimi? Akam biz malay deb ishlatyapmiz. Xuddi qo'lda ishlatyapmiz biz. Mana buni qara. Maza qilib o'raying. Obunachilarni ishtahasini ochma endi. Ay, ishtahasi rosa ochib ketadi bechoralarni. Birovni dilini og'ritma. Qara. Game Pass admin. To'laylik. Bittasi pastga tushib ketdi. Qani, qani? Pastga tushib ketdi, bo'ldi. O'ldimi? Ha. Voy bechora. Shuncha chiqqan joyidan tushib ketdi. Endi jahli, asabi. Edit muzik orqangdagi qilich rosa zo'r ko'rinyapti. Qilich? Haligi uchta qilichmi? Yo'q. To'rtta qilich ekan. Ikkita? Ha. To'rtta. Men sochim rang-barang. Buni boshi yo'q ekan, faqat maskasi bor ekan. Og'zimga gul bu gul qilib. Oldiga mana u odamning yoniga. Ha. Og'zimga gul bilan balo bormi og'zimdagi gulga? Ye, bittasiga yetib qolibmiz, tepamizdan yana bittasi uchib yuribdi. Hozir jo'ra shart yiqilib tushdimi? Ya anu tez ishqilib anu kelayotgan yiqilib tushsin-da. Biz o'ta kulardik. Biz tezligini umuman oshirmaymiz. Ha. Sizlar uchun qilamiz, obunachilar biladi. 35 qilaylik. Yo'q. Ha, qulamaydi. Bitta kam. 30 qilaveraylik, yana yiqilib tushmaylik. Nimancha necha tezlikda odamlar yiqitganman aytaymi oxirida. Hali orqamga tiqilib qoluvdi. Ana shunda orqasini orqa yurish tezlikda 1000 qilib yuborganman. -1000. Ana shunda Pastga qaradi, Edit. Edit maskda. Ha, Edit mask pastga qarab, ashuncha joydan chiqibmiz. Attiga ozgina yo'l qoldi attiga. Ozginagina yo'l qoldi, obunachilar. Voy, anavi bizni asab Voy, Ana qanday ketyapti? Uchib yuribdi u tepada. Ishqilib biz yo'limizni anaqa qilib yubormasa bo'ldi. Shuncha yo'l. O'zi pastga tushib ketyapti. Edit. Bir tomondan unga bizga yaxshi. Bizga xalaq bermaydi. Ha. Biz eng tepasidamiz. Bu jicha qoldi. Jicha qoldi. Ure! 11 minutda chiqdik. 11 minutda chiqib olyapmiz, do'stlar. Xullas, bola, bu videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar Og'ziga videomiz kirib olaylik biz. Xo'p. Ana shunda xayrlashamiz, keyin ikkinchi qismni olamiz. Og'zini ichida nima borligini ko'rsatamiz. Agar ovoz sozilmay qolsa, agar bilmayman endi. Juda ham ozgina qoldi. Akam kirib nima dedi aytganimizga man dars olib kirib berdi va olish. Man olish yeyish dedi. Voy, ozgina qoldi. Og'ziga it keldi o'zi. Tomoqqa menda. Menga og'zi. Akam ashiga aytmoqchi. Hammaga xayr, do'stlar. Bo'ldi, do'stlar bilan xayrlashamiz. Hozir kirib oladi. Iy, he. Yetib keldik biz, do'stlar. Yep, marta kimdir bor ekan. Bo'ldi. Xullas, hammaga xayr, do'stlar. Bugungi agar videomiz yoqqan bo'lsa, like va подписка bosish esdan chiqmasin. Hammaga Xayr, hammaga. Hammaga xayr.